eşitiyemiz ki, mana şu yubileyni savdo markazı auksion savdoga qo'yilibdi. Bu savdolar nima bilan yakunlandi? Mana shu haqida to'xtalib o'tsangiz va o'shangacha bo'lgan jarayon haqida qisman gapirib bersangiz. Menimcha sizlar ham o'zlaringiz o'zingiz kelmadilaringiz. Bir necha bor murojaat qildim, bir necha bor prezidentimizga murojaat qildim, bosh vazirimizga murojaat qildim. Bu narsa ijtimoiy tarmoqlarda, blogerlarda, kanallarda orqali ham bitta-ikkita aylanyapti. Menimcha shularni ko'rib bir qiziqish bildirganlar uchun avvalambor rahmat aytaman. Birinchi bo'lib e'tibor berib, bir kelib bir suhbatlashaylik, tadbirkorni bilan bir o'rganaylik. Asl nima dardi bor? Nima uchun buncha chiqib murojaat yo'llayapti? Sababi nima ekan deb bir qiziqish bildirganlar uchun avvalambor katta rahmat aytaman sizga va jamoangizga. Bu narsa bo'yicha ochig'ini aytay, endi ism familiyasini aytish salgina to'g'ridir, balki noto'g'ridir. Bir muxbir kelgandi. Men shu kanalda muxbiriman, Surxondaryodagi muxbiriman. Sizda mana shunday muammolar bo'layotgan ekan. Shuni bir yoritib beramizmi? Bir video suhbat qilamizmi? Murojaatlaringizni bir o'rganib chiqamizmi deb keldi. Kelganda men tushuntirib aytdim shunga. To'g'ri, kelganingiz uchun katta rahmat, lekin bu juda katta ish bu. Kichkinagina narsa emas bu. Bir qaraganda bir auksion savdo, lekin buni izida zamonaviy korrupsion sxema turibdi. Seni shu narsaga kuching yetadimi? Shu narsalarni bir ochib bera olasanmi? Ertaga bir ishingdan, shukuringdan qo'rqib, o'ylab, yarim yo'lda to'xtab qolmaysanmi? Degan vaqtimizda yo'q deb boshida chiqarib beraman. Hammasini yoritamiz. Tegishli joylarga hammasi yetib boradi deb bir sal shijoatdan keldi-da, meni salgina bir tarixlarimizni, holatlarimizni, vaziyatlarni eshitgandan keyin ozgina orqaga qaytish bo'ldi. Bu to'g'ri kelmas ekan, biz tahririyatimizga chiqara olmaymiz. To'g'ri kelmas ekan degan gaplarni aytib qoldi-da. Shuning uchun sizga men boshida ogohlantirishim kerak. Bu qisqagina bir auksion savdo, kichkinagina bir auksion savdo degan narsa, lekin buni izida juda korrupsion sxema turibdi. Hozirgi faoliyat ko'rsatayotgan binomiz Yubileyn savdo markazi, shaharda bir qoq o'rtasida, markazida joylashgan. Buni butun shahrimiz biladi. 2018 yildan beri juda yaxshi ko'rsatkichlarda faoliyat ko'rsatib kelyapmiz. Buni hamma taraflama bemalol men ayta olaman sizga. O'z vaqtida kommunal to'lovlar to'lanyapti. Bunda hech qanaqa e'tirozlar yo'q. Ortiq bilan to'lib qo'yilgan. O'z vaqtida soliq to'lovlari to'lib kelinyapti. Bunda hech qanday soliq idorasidan biz pan-nasihat yoki bir ogohlantirish eshitgan joyimiz ham yo'qda. O'z vaqtida hujjat yuritish ishlari ham juda chiroyli darajada bajarilib kelinyapti. Faoliyat yuritayotganimizda shaharda butun shahar tasarrufidagi, shahar miqyosidagi tashkilotlar, viloyat miqyosidagi tashkilotlar ham hammasi juda yaxshi bilishadi. Shu yerda biz savdo faoliyatini, tadbirkorlik faoliyatini yurgizib kelayotganimiz. Jamiyatimiz hozirgi kunda 80 kishidan iborat. Faqat faoliyat ko'rsatayotgan binomizni qisqa bir ozroq tarixi bor. Bir 2018 yilda jinoyat ishiga aloqador bo'lib, jinoyat ishi borasida bino xatlangan. Bu bino menga tegishli bino emas bu. Xatlangan, xatlovdan keyin harbiy sudni qarorlariga, ajrimlariga asosan bino zararni qoplash maqsadida davlat foydasiga o'tkazilgan. O'sha jarayonda ham orada bizga bog'liq bo'lmagan holda nostandart holatlar yuzaga kelgan. Balansa saqlovchilar almashdi. Hali prokuratura tarafidan xatlandi, keyin davlat agentligi tasarrufida bo'ldi ozgina vaqt, yana qaytib harbiy prokuratura tasarrufiga o'tdi. Keyin harbiy prokuratura harbiy sudni qarori bilan davlat foydasiga musodara qilindi. Umuman qonunchilik qonuniy harakatlar ketma-ketligida jinoyat ishiga doir xatlov bo'lgandan keyin sud ajrimi bilan bino xatlandi. Keyin o'sha yetkazilgan zararni qoplash maqsadida
O prokuraturaning MIP prokuratura huzuridagi MIPga berilish kerak, majburiy ijro byurosiga berilish kerak. Majburiy ijro byurosi buni savdoga tayyorlab, auksion savdolar orqali sotuvga chiqarib, sotilib tushgan puli byudjetda o'sha yetkazilgan zararlarni qoplash uchun qaratilish kerak. Tartib, qonuniy ketma-ketlik tartibi shunaqa bo'lish kerak aslida. Bu yerda bir qancha nostandart holatlar yuzaga kelib qoldi. Buni hozirgi viloyat hokimiyati ham juda yaxshi bilishadi. Boshqa tashkilotlar, viloyatdagi tashkilotlar ham juda yaxshi bilishadi. Lekin qanday holat bo'lishidan qat'i nazar, shu 2018-yildan beri shu binoda hali ijara shartnomasi asosida, keyin davlat aktivlarini topshirish, qabul qilish davlatnomasi asosida, keyin prokuratura huzuridagi MIP xodimlarining topshirish, qabul qilish davlatnomasi asosida saqlovchi bus butunligiga javob beruvchi holatda saqlab turdim va faoliyatimiz yuritib keldim. Eng oxirgi murojaatlarimizda mazmuni shundan iborat bo'ladi, qisqacha shu joy haqida ham to'xtalib o'taylik. 2019-yilda Davlat aktivlari agentligimiz ijara shartnomasi asosida ish faoliyat yuritayotgandik. Ijara haqlarini yil davomida to'lab yurdik. 2019-yilda Termiz shahrida bosh vazirimiz Abdulla Aripov tashrif buyurdilar. 2019-yil 24 sentyabrda. Tadbirkorlar bilan qabul uch jarayonida sayyor qabulida shu qabulda men ham ishtirok etdim. Shu muammolarimizni ko'tarib chiqqandim. Hurmatli bosh vazirimiz muammolarni eshitdi, tushundilar. Shu vaqtda 100% deb turib gurlashgan vaqtimizda men so'radim. Iltimos, shu tadbirkorlik faoliyatim davom ettirishim uchun yana qo'shimcha 50-60 ta ish o'rni yarataman deb shu binoni sotib olay o'zim, pulini bo'lib-bo'lib to'lash sharti bilan o'zimiz sotib olaylik deb iltimos qilib murojaat qildim. Qayta-qayta murojaat qildim. Shu bitta yig'ilishda o'zida. Haqiqatan ish o'rni bormi senda? Haqiqatan ijaralar to'layapsanmi? Ha, to'layapman. Hech qanday muammo yo'q. Bosh vazirimiz ham bilardilar, hozir holat, bino to'g'risidagi holat salgina nostandart holatda turibdi. Sud protseslari bir tarafga hal bo'lsin, seni masalangni ijobiy hal qilib beramiz deb 100% katta zalda bu yerda necha kishi guvohligida va'da berdilar. Hozirgi viloyat hokimimiz To'raka Bobalov ham shu kishida yonlarida birga o'tirdilar, guvoh sifatida eshitib o'tirdilar shu vaqtda. Qayta-qayta iltimos qilgandan keyin qayta yana bosh vazirimiz Abdulla Aripov, hokimimiz To'ra Bobalovga topshiriq berdilar. Shu yigitni ishini hal qilib berasiz, ijobiy hal qilib berasiz deb topshiriq berdilar. Bu narsaga butun o'sha yerda yig'ilishda o'tirganlar hammasi guvoh. Keyin suhbatimizda nimasi ham bo'ldi. Bayonnomasi, protokoli ham tasdiqlandi. O'sha suhbatimizda 2019-yil 24-sentyabrda bo'lib o'tgan bayonnomani 6-bandida ayni shu ma'nodagi suhbatimizning ma'nosidagi jumlalar yozilib ketildi. Unda yozildi: Termiz shahridagi tadbirkor Xurramov Ulug'bek yubiley savdo markazini pulini bo'lib-bo'lib to'lash sharti va 50-60 ta yana qo'shimcha ish o'rni yaratish maqsadida sotib olish taklifini kiritayapti. Murojaati bir hafta ichida o'rganib chiqilsin, murojaatchiga va vazirlar mahkamasiga axborot berilsin degan ma'noda bosh vazirimizni protokollari ham chiqib keldi. Bu turibdi hujjatlarda, hammasi joyida. Shunga qaramasdan yana men iltimosnomalarni kiritdim, og'zaki iltimoslar qilib yurdim viloyat hokimiyatimizga. Iltimos, shu binoni mana shunday holat bo'ldi, to'g'ridan to'g'ri o'zimiz sotib olaylik degan ma'noda to'g'ridan to'g'ri olaylik deb savol javob qo'yurdik, iltimos qo'yurdik, og'zaki iltimoslarni qo'yurdik. O'tgan yil yakunida 2020-yili 30-oktyabr kunida bosh vazirimizni 472 F sonli farmoyishlari chiqibdi. O'sha farmoyishni 3-bandida aniq ko'rsatib qo'yilgan. Ushbu bino
Uşu binaga yana koşumça 31 ta obyekt var, bina var. Xuddi shunday obyekt bo'lib 31 ta obyekt o'sha jinoyat ishida yetkazilgan zararni qoplash maqsadida davlat foydasiga o'tkazilsin deb ko'rsatilgan. Ma'lumot uchun keltirilgan. 472F sonli bosh vazirimizning farmoyishini 3-chi bandida aniq ko'rsatib o'tilgan bu yerda. Ushbu bino davlat ehtiyoji bo'lmagan taqdirda ommaviy savdolar orqali sotish chorasi ko'rilsin deb aniq topshiriq ko'rsatib qo'ydi. 4-chi bandida realizatsiyadan ushbu binolarni sotishdan keladigan tushgan mablag'lar qayerlarga yo'naltirilishi ham aniq ko'rsatib qo'yilgan. Shunga qaramasdan bu yerda juda nimalar yashirindi, nimalar yana o'ylandi. Bizni viloyat hokimiyatimiz u farmoyishni qanaqa talqin qildi, qanaqa darajada tushundi, uni ijrosini qanday bajarish kerakligini qanchalik qonuniy bajardi, qancha noqonuniy bajardi, juda katta shak shubhalar tug'ilib qoldi meni xayolimda. 31 ta obyekti ichidan ayni Termizda joylashgan Yubileyin savdo markazi, Denov shahrida joylashgan Yubileyin savdo markazini ayrim o'ziga tegishli bo'lgan tadbirkorlarni buyurtmasiga asosan ijara savdolariga qo'ydirdi. Auksion orqali ijara savdolariga qo'ydirdi. Shu yerda bitta savol tug'iladi. Ro'yxatda 31 ta. 31 tani ikkitasi chakana savdo faoliyati uchun mo'ljallangan obyekt. Bittasi mana biz ko'rsatib turgan obyektimiz foydalanayotgan, ikkinchisi Denov shahridagi Yubileyin savdo markazi. Chakana savdo uchun. Qolgan obyektlar ham deyarli xizmat ko'rsatish sohalarida, servis sohalarida obyektlar hisoblanadi. Savol tug'iladi shu yerda. Nima uchun 31 ta obyektda ichida qolgan obyektlar qolib, ayni ikkita Yubileyin savdo markazi ijara savdosiga chiqarildi? Mana bugun sanamiz 29 yanvar. Nima uchun qolgan boshqa obyektlar haligacha na ijara savdosiga, na auksion savdosiga chiqarildi? Shu harakatni o'ziga izoh berish o'zi juda qiyin savol bo'lib turibdi. Bu savolni o'ziga ijtimoiy tarmoqlarda xalq so'zi ijtimoiy tarmog'ida shunaqa nima chiqdi? Ushbu narsalarga ochiq oydin munosabat bildirishingiz so'raymiz. Ushbularni ochiq auksion savdolariga qo'yib sotilishini va pul mablag'lari byudjetda nimalarga yo'naltirilayotganini ochiq oydin ma'lumot berishingizni so'raymiz deb viloyat hokimiyatiga bir yo'naltirilgan murojaatnoma yo'naltirildi. Lekin hozirgi kungacha mana 10 kundan oshib qoldi. Hozirgi kungacha viloyat hokimiyatining rasmiy ma'lumotlarida ham hech qayerda hali bir ochiqcha bu savolga hali javob berilgan yo'q. Endi qanchalik javob bera oladi, yo'q, unisini bilmadim. Mana shu 31 ta obyektni sotuvidan meni taxminiy hisob-kitoblarim hozir salkam bir 300 milliard so'mga yaqin pul viloyatimiz byudjetiga kelib tushishi mumkin. O'sha pullarni xalqimiz yo'lida, xalqimiz manfaati yo'lida yaxshi bir ijobiy ishlarda sarflash mumkin. Nima uchun kelib tushishi mumkin bo'lgan pullarni, kelib tushishi mumkin bo'lgan byudjetimizga kelib tushishi mumkin bo'lgan pullar xohlashmayapti bizning mutasaddi tashkilotimiz, bizning viloyat hokimiyatimiz nima uchun xohlashmayapti shu ishlarni?